Assalomu alaykum. Qachon oyingizlarga "Men sizni yaxshi ko'raman" deb aytdingiz? Man aytaman odatda. Hozir ham telefon qilib aytib bera olasizmi? Ha, aytib beraman. Faqat dinamik qilasiz. Sizdek bo'lolmadim ona. Kim yana kimdan uzar, oyog'ingni chalib uzar. Jim qaraysan atrofingga, do'sting kulib sendan o'zar. O'rningizni bosolmaydi hech kim mehribon. Alo. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alaykum assalom va rahmatulloh. Ona, yaxshimisiz? Ishlayapsizmi charchamasdan? Ha, rahmat. Ha, rahmat. Ona, sizni rosa ham yaxshi ko'raman. Rahmat, men ham yaxshi ko'raman. Ha, katta ko'rsatuvni. Canım anam, damarda kanım anam. Cennet.